Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biz Minecraft Survival i kim edi? Xullas, do'stlar, Minecraftda Survival o'ynab, hamma bloklarni yig'amiz. Bizlarga yig'ish uchun hamma sandiqlar kerak. Shuning uchun sandiq yasash uchun taxta kerak. Taxta yasash uchun daraxt kerak. Daraxt yasash uchun bolta kerak. Qo'lda qozsam bo'ladi, lekin asta qozma farqi yo'q, xullas. Boshlaymiz. Urmay! Yaxshiyam suvga tushdim. Urushamizmi? Duxing yetami? Bolalar, meni ham kanalimga obuna bo'linglar. Xullas, buning kanalini ismi Airless Masterjon, bu kanal ismi. Bu kontur kanal ochgan, lekin Minecraft o'ynolmaydi. Videolar ham zo'r, lekin bittagina videosi bo'lsa ham zo'r. Ko'rasizlar va maza qilasizlar. Daraxtni chop. Yaxshi, o'rmondamiz. Ha, o'rmondamiz. Boshqa qayerda bo'lamiz? Sen teshingda bo'lmaymiz-ku. Qiziq. Qanchangda deyapman. Tura qaray, xayol. Nechta daraxt ko'rlading, e? Ovqat olib kelib berasan menga. Ovqat olib kelib berasan. Senda qara, jonim qancha qoldi? 64 ta daraxt. Shuki bilan solaman, e. O'ynashma ekan. Qilich bilan solmaysanmi menga nima? Turib olib kelaman hozir. Toshga o'ylab olyapchi. Menga bittagina tosh kerak-da. Creeper portlatib ketdimi? Yo'q, o'zim ko'rdim. Creeper hali yo'q. Tosh beraman. O'zim ko'rlaman, men tilanchimasman. Oddiy so'rasam tilanchimasman dedi. Mayli. Men o'sha yerda aytaman, tilanchimasman deb. Mayli, ozgina tayyorlangan. Qo'lay meni ismi. Chopib olay. Do'stlar, boya xato gapirgan bo'lishim mumkin. Ne? Shag'al. Nima? Tez deb yozib qo'ygan o'zini Karim. Anilarni dubli. 6 7. Demang desana. Cringe o'xshab. To'xta, oldinga boryapman. Nimalar kerak senga? Qilich ikkita. Mana bitta qilich. Ye. Qo'rqitarding odam. Ye, nima chiqding tepaga? Qoch, menga bitta kirka ber bo'ldi, yetar. Tosh kirka ber, tosh kirka. Tosh kirka yo'q. Hozircha qilichni ushlab tur, tosh kirka yasab olay. Rahmat, rahmat. Ha. Tosh kirka. Bo'ldi, bolta kerakmi senga? Kerak senga. Oh. Biz Omonxonni videosiga qo'shamiz dedi, ha. Gapirib o videongni. Bu meniki emas-ku. Seniki bo'lganda nima qilarding? Meniki bo'lganda gapiring. Gapiring, nima deb gapiring? Fireboy sassiq. Ey, Masterjon posiq. Masterjonlar ko'p, bratishga. Boshqa masterjonga Fireboylar ham ko'p. Bratishga, lekin men bittaman yagona dunyoda yagonaman. Fireboy pastki chiziqcha 007 mi? Yo'q, unday emas endi. Shunday hikoya aytray qalay. Daraxt ko'lash kerak. Men nima qilyapman? Qilich toshim aytasan. Qochi. Bu bolta bilan bitta uraman, o'lib qolasan. O'zi jonim. O'zi jonimkan. Bo'ldi. O'ynashmagin. Arvoh bilan arvoh qar. Sizlarga oyoq bilanmi? Minecraft sizlarga aytmoqchi edim. Sizlarga Minecraft yoqami yoki Minecraft? Shuni izohlarda qoldiring. Gapimni o'g'irlading-a baribir. Tomoshabinlar, sizga bir narsa aytmoqchiman. Xullas, bu gapim kulgili bo'lishi mumkin sizlar uchun. Xullas, Minecraft nima o'zi debdi bir kuni Alisher Navoiy. Xo'p, buni xakerdan o'g'irlagan bo'lishim. Galinga uryapti. Bu yoqqa. Xeker videosidan o'g'irlagan bo'lishi mumkin, lekin xeker kim o'zi? Xeker, Rikkerni egizagi. Artefakt bilan bir xilroq kiyim skini. Skin deganda so'kinmayapman. Skin teri degani, qo'rqmanglar. Menga ovqat topib kel. Laser degani teri. Yana biyon olgansan. Skin degani ham teri. Ha, u boshqacha teri. Bechora do'stimda Tafsir. nimalar bo'lyapti? Ha? Qotyapti hamma narsa. Bo'lmasa Sivon olganman. Haydarsan shu gapingga. Xullas, shortsda sertifikatimni chiqarmaganman, chunki men maqtanchoq emasman. Qo'yma. Shudami qo'yib nima qilaman? Yo, ana o'rmonga Telegram kanal ochmoqchi endi. Ikkitagina ovqatim qoldi. Yami. Ikkita chopolmayapsanmi? Asali. Yuguryapsan-ku. Ovqat topib kel menga endi. Hayda. Urdingmi? Seni bo'lib ketdim. O'lib ketging kelmayapti? Ha. Mana tushib ketma, ehtiyot bo'l. Nima omadim kelmadi. Nima ko'raysan? Yo'laganmi? Nima ko'ra? Herobraymi? Balki Herobrayn. Herobraynning xotinimi? Herobraynning xotinining ismi Alex. Emas, to'g'ri. Alex O'Brien. Alex O'Brien. Qo'y o'ldirdingmi? Bitta yotoqda yur. Bitta hozir o'laman, ey. Oldinda yurda, shuning uchun o'lsang. Orqangdan yuribman yaxshi. Meni ham qornim tugadi, 3 ta qoldi. Bitta qoldi menda. O'lib ketasan, 8 yarimta qoldi. Sakrama. Ehtiyot bo'l. Bitta bo'lsa ham ovqating yo'qmi? Yo'q. Qani qornim och qatib senga ovqatim berib bersam. Lekin bo'lmaydi. Jo'ra, hozir o'ylaman. Ochlikdan o'ylasan, ehtiyot bo'l. Ayla bo'ri bor ekan ana yerda. Qani, yeyman, baxki, qaysi biring bo'lsin? Qornim och, yeyman. May, ursasan-mi bo'ri, baxki? O'lyapman, ovqatim qoldi. Ne uryaptimi? Tindim. Bildim. Mol bor ekan, tezroq bo'l. Mol bor ekan, tezroq bo'l, o'ldir. Bildirdim. Stek tayyorlaymiz baxki. Olib kel, tezroq bo'l. Yo'q, hozir o'ylaman. Krovatga bos baxki, bratchka, o'lmaysan. Ostin mana. Kallang ishlamaydi. Nega ishlaydi? Kallang ishlaydi. Nega katta kalla, sen kichkina kalla. Tezroq. Bittasini ol faqat. Hayda, menga ovqat kerak. Men oldim. Bittasini menga ber. Yig'lama. Tasham. Nihoyat chopolib. Yana bitta taylang, rahmat. Go'shtim tugadi-ku. Tugamabdi. Ko'payib ketdi hamma narsang. Ko'paytir. Foydalanib qol. Uni ko'paytiribdi. Stik yanib turibdi. To'xta, sandiq yasa. Bitta dona joy yetishmayapti. Bitta. O'rimchak kelyapti, ey. Ursasan, bratchka, qochib ketdi-ku, qo'rqyapman. Men kichkina bo'lsam uy qurib turay, tushundingmi? Ha. Ne kelib oldim, bratchka. Kirkam yo'qolib qoldi. Qanaqa omadsizlik. O'ldirdim. Endi siqamiz. Qoch. Uy qurishimdan ko'ra menga. Kichkina bo'lsa ham. Sen terak chopgansan, men oddiy dub chopganman. Farqi yo'q. Sakrab qolib, qornini chiqartding. Mol! Baxki, men seni Yarkisini ko'paytirib qo'yaylik. Ay, ko'zim og'rib ketdi. Yarkisini ko'paytirib qo'y. Qarang'i Minecraftda har doimgidek. Night vision olish kerak. Creeper qo'ydingmi? Yo'q. Ke. Nimadir uryapti. Urgancha ekan. Nima bu? Qansan? Mana men. Hech narsa Uyga kel. Nima qilsam? Ana kelyapsan. Mayda yo'l ochib qo'yganman, tezroq ket. Ovqat olib keldim ikkitasi. Xo'p, tezroq kel. Chiq. Kel. Chiq. Kesilyapti deb o'ylamaysizlar. Yo, maza-ku. Men bitta boya ko'rayda, ikkita. Ehtiyot bo'l, tishlaydi. Minecraft haqida, bu narsalar haqida bilmaganlar uchun hozir ko'rsatib beraman. Mana yeysanmi? Steak menga kerak emas. Menga kerak emas. Steakingni ol. Oldingi o'zing. Aya. Ye, ko'mircha qilyapsanmi? Ha, men nima qilmoqchi edim? Ha, bu gaplarga e'tibor bermaysiz. Ha, videoni tugataveramizmi? Ikkinchi qismini ham olamiz. Keyingi safar. Bitta blok yiqqanimiz yo'q. Oldik-ku taxta. Bittagina taxta. Tushay manaqa. Bitta karvat tayyorlama. Ko'rdingmi? Kravat Qanday tayyorla. qilganimni ko'rdingmi? Ko'ra Hop, kravat tayyorla, ko'rsanda. Amina, Tezroq bu. ikkita jun bor faqat. Boydan beri nechta o'ldirding? Qara nima qildim, ko'rdingmi? Ha, qoch. Endi men qilaman. Qachi, mana. Qaydan qilyapman men? Seni savolda. Men qochtiraylik. Botsan, botsan, bot, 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 bot. Bot, bot. Men urganim yo'q-ku. Urgan yo'q. He? Men urganim yo'q, nima bo'lyapti? Men urganim yo'q. Ko'rsatib berchi. Qiq yana. Yo'q, sen ko'rsatib berchi. Mana yetasan. Boshildi. Nima? Ha, bot. Sen nima qilding? Oy, ketdi, yana joning ketdi. Qaramay turaman. Qani? Endi o'xshar. Qoch endi. Tur. Or meni. Uxlab qoldim. Men urmoqchi bo'lgan paytda uxlab qolding. To'xta, to'xta, men ko'rsataman. Davay, to'xta, to'xta. Shunda sakraysan, mana shuni birdan bosib ketasan, men sakrayman. Tushundingmi? Ha, hozir to'xtab tur. Qoch. Bursaga kirib ketibman. Og'zingni yopay. Og'zingni yopay qaysing bo'lsang ham, ey. Gan. Pashshol. Tezroq bo'l, sakra. Tezroq bo'l. Sakra. Mana, ko'ryapsan. To'rt o'xshatding nihoyat. Endi ertalab shu o'tkazamiz. O'ynab. Bo'ldi. Bilmam, sen tagib qolding. Qo'ling betingga tushib qoldi o'zi boy. Qara, qara, men bunday qilyapman. Shunday kelyapman. Ekran bosolmay qolyapman, buni bosib qo'yapman. Qara. Qarang, qochib. Qochib turibman. Tushib ketdim. O'zing. Davay. Qoch, qoch, qoch. Skeletlar bor ekan. Monsterlar bor ekan. Kirib bor, chiqma. Chiqma, kirib. Chiqma, o'tiray. Qotib qoldi, bo'ldi. O'tir. Menga o'xshab. Qissa kalanga orri. Creeperlar bor deyapman. Yig'layapman. Heyla creeper suvda. Heyla suvda. Suvda bormi? Chiqib bormi? Buralar bilan bo'lmasa maktabga borib kel, bor. Gulbahor ustoz topinglarda tabil olib kelinglar, cho'p. Bor. Timur darrov qayt. Kelmadimi natija? Bir ichiga kir boyagini. Nima bo'ldi ekan? Tochka, ma. Ha, Shuhrat akam tochkada supas. Aya. Aya. Ha. Internet o'chirib qo'yinglar. Bor, tabiling topib kel. Bor. Xullas, video tugadi. Hammalaringga rahmat.